2 sotixli xonadon, 6 ta xonasi, alohida oshxona, alohida xoll, alohida podvalga ega. Nechi pul deb o'ylaysiz? Hozir hammasini aytaman. Ushbu xonadonimiz Toshkent shahri Sergeli tumani, massiv 4-massivga yaqin joyda joylashgan. Ada hoteli yonidan kirib kelasiz. Aynan shu xonadonimiz ikkita qurganmiz. Bu bittasini man sizlarga ko'rsataman. Ikkalasini ham sotuvga qo'yyapmiz. Pastda nomerim bor, telefon qilsangiz chiroyli narxlarda qilib kalit sizga topshiraman. Xo'p, pastda podvalimiz bor. Ko'cha tarafda umumiy санузел imiz joylashgan, remontlarimiz 100% bitgan, hujjatlarimiz joy-joyida. Bu xoll 6 ta xonaga kirmaydi. Xollimiz ham chiroyli, TV zonalari bor va bu tarafda oshxonasi bor. Narxlarini ham chiroyli qilib beramiz. Aloqaga chiqinglar, videoni uy joy so'ragan tanishinglarga ham jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Bu umumiy санузел imiz birinchi qavat uchun. Bu esa zalimiz. Kattagina orqa hovliga qaragan eshik romlari bor. Xo'p, bu tarafda birinchi qavat uchun kattalar yotoqxonasi bor, o'zini санузел iga ega va tashqariga chiqish uchun eshiklari joylashgan. Tashqari ham, orqa hovli ham kattagina, havo aylanishi uchun zo'r. Demak, ikkinchi qavatga chiqamiz. Undan oldin siz bitta layk bosib, kommentariyada "Menga ham shunaqa uylar nasib qilsin" deb yozib qo'yinglar. Uy joy so'rayotgan tanish bilishinglarni kommentariyada belgilab qo'ysangiz, o'zlari bu uyni ko'rib, aloqaga chiqib xarid qilsalar, siz ham sababchi bo'lib qolasiz kimdir vatanli bo'lishiga. Ketdik, ikkinchi qavatni ko'rsataman sizlarga. Demak, o'rtoqlar, ikkinchi qavatga ham chiqib oldik. Ikkinchi xonamiz o'ng tarafda bitta xona bor. Ko'ryapsizlar, xona chiroyli, remontlari zo'r, o'zingiz hovlingizga qaragan, kichkinagina balkonchasiga ega, akfa romlari chiroyli, yaxshi sifatli romlardan ishlatilgan, eshiklar ham baquvvat. Xo'p, bu tarafda yana bitta xonamiz bor, kattalar yotoqxonasi, umumiy санузел emas, alohida санузел iga ham ega. Bu yerda zal, zal ham juda ham katta, bemalol bu yerda 20 ta 30 ta mehmonlaringizni kutib olsangiz bo'ladi. Bu umumiy санузел, remontlari hammasi bitgan. Va bu yerda oxirgi xonamiz. Bu xonadonimizning narxi 170 ming dollar, 2 sotix yer maydoniga ega, Toshkent shahri Sergeli tumani, massiv, adashmasam, 4-massiv Ada hoteli yonidan kirib kelganingizda orqa tarafdagi mahallada joylashgan, juda ham chiroyli mahalla. Metroga ham bir qadam, gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Xonadon 2 sotix, 170 ming dollar. Pastdagi nomerlarga telefon qiling, o'zim chiroyli narxlarda qilib, barakasini qilib beraman. Demak, keyingi boshpanalarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.